Oyimga sani ko'rsatdim, ko'rishtir deyaptilar. Bu ahvolingda qanday ko'rishtiraman ular bilan? Xotiramning цвет dagi ko'ngillarini o'zim olaman. Oh, seni opalarim. Man keldim. Tavba qardim. Volidai muhtaramim qattalar? Boshqatdan tug'ilib keldimi bu? Assalomu alaykum. Aqlli qiz ekan, ko'zimga qaramadi. Ko'zga qaramay so'rtidan. Qizim, nimalarni bilasiz? Qo'lim gul. Hamma ovqatni qilishni bilaman. Ertalab soat 6 da turaman. Kechasi umuman ko'chaga chiqmayman. Ayniqsa 9 dan keyin. Qattan bunaqa spo bo'ldilar. Siz uchun hamma narsaga tayyorman. Man uchun emas, kelin bo'lish uchun degan. Yana nimalarni bilasiz? Tikishi, bichishni bilaman. Ishqib kiyimmi bo'lsin de. Qisqa qilib aytganda, ona so'kmagan qiz ekansiz-da. To'g'ri. Qizim, menga yoqding sizni kelin. Ay aqlan.